بسم الله الرحمن الرحيم آمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب العالمين özünün celalin, özünün büyüklüğün, özünün azametu keremin, fazlin barabarıda senge hamdu sanalar aytamız. Parvardigara bizlerini aytayotken hamdu sanalarımızda Rabbim kabul eylegin. Sen büyüksen, sen be hacetsen, lem yelid ve lem yulad ve lem yekullahu kufuven ahad, be hacet zatsen, parvardigara alem, özünün büyüklüğün barabarıda, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge aytayotken salavatu salamlarımız, durudlarımızni Rabbil alemin kabul eyle. Barçalarımızge Kur'an'ı tilavet kılıçlik, onu eşitçlik, namazlarda saim, kaim bölüçlikni parvardigar bizlerge takdir kıldin. Parvardigar hammalarımızge Kur'an'ın harfleri barabarıda acırlar, savablarını Rabbim takdir kıl. Günahlarımızı avfu mağfiret kıl, ahkamları, hukumları, kıssalardan ibrat olmağlıgımız, hukumlarına amel kılmağımızı Rabbil alemin barçalarımızga nasip kıl. Kur'an'ın her bir harfi halavet, her bir sözü şerafet, her bir ayeti saadet, her bir sure ve cüz'iden Rabbim barçamızga mukafatlarını nasip eyle. Kur'an'ı barçalarımızga şefaatçi kıl. Kur'an'ı barçalarımızın faidemizge hüccet eyle. Kur'an fakat Ramazan ayıda okuladigen, Ramazan ayıda tinglenedigen kitablardan kılmasından daim Kur'an'ı tilavet kılıp, onu iştip, onge amel kıladigenler müminlerden parverdigar barçalarımızını kılgin. Kur'an'ı kalplerimizge ziya, gözlerimizge nur, günahlarımızge kaffarat, barçalarımızı fazlu karamin ile yakşilikler bulan Rabbim bizlerini silegin. Barçalarımızı Kur'an'ın hatmini Rabbim takdir kıldın. Öküp tügettik. Parverdigar alem bu hatmi Kur'an'lar umurumuzun ahirgi hatmi Kur'an'lardan bölmesin. Acizane hatmi Kur'an'larımızı Rabbim kabul eyle. Parverdigar barçalarımız Kur'an'ın kelamını her bir harfini senge vesile kılıp söyleyemiz. Parvardigar barçalarımızı özünün muhabbetinge aşna kılgın. Parvardigar alem barçalarımızı acizlik ile, zalalette, günahkarlık ile kılıyatken ibadetlerimiz, tilaveti Kur'anlarımızı kabul kıl. Barçalarımızı hidayetke çarlagin. Parvardigar hidayetten keyin zalalette kırıp kalışlıktan. Allah özün barçalarımızı asragin. Xorlikdan keyin azizlikni bergin. Yomonlikdan keyin yaxshilikni Rabbim nasib ayla. Qur'oni Karimni dunyoda barchalarimizga ham nafas ayla. Qiyomatda shafoatchimiz qil. Jannatda hamrohimiz bo'lmog'ini Rabbim nasib qilgin. Barchalarimiz roziliging uchun seni savobu ajru mukofotingdan umidvor holatda Qur'onni eshitdik. Qorakalarimiz bizlarga o'qib berdilar. Parvardigor olam barchalarimizga jannatga eltadigan darajada qorilarni eshitib, ular bilan ham nafas bo'lishlikni Rabbim nasib qilgin. Alloh taolo senga iltijo qilamiz. Sen muztar qalblarni duolarini ijobat qilguvchi zotsan. Parvardigor duolarimizni ijobat aylagin. Biz bechoralar qullarmiz, senga iltijo qilamiz. Qullarimiz ochiq holatda sendan so'ray beramiz. Parvardigor bizlarni so'raganlarimizni bergin. Dunyoda qullar qo'llarini ochib hojalaridan so'raydilar. Parvardigor biz qulmiz. Sendan yolvorib gunohlarimizni afv mag'firat qilishligingni biz so'raymiz. Biz ojizmiz, biz g'aribmiz, biz qulmiz. Qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Sengagina ibodat qilamiz, sendangina so'raymiz. Har narsa bo'lsa senga yolvoramiz. Parvardigor bizlarni yolvorishligimizni, duolarimizni qabul qil. Seni Qur'oningga bo'lgan muhabbatimiz hurmati, masjidlar hurmati, qorilar hurmati, dining shariating hurmati mana shu masjidlarga jamlandik. Parvardigor bizlarni, qullarimizni Robbil alamin quruq qaytarmagin. Ijobati bilan qaytargin. Parvardigor senga ijobat ibodat qilaveramiz.
duo qilaveramiz, sendan so'rayveramiz, seni eshigingni taqqillataveramiz. Parvardigor, to bizlarni gunohlarimizni kechirmasang, to bizlarni so'raganlarimizni bermasang, biz qo'llarimizni tushirmaymiz. Masjidlaringdan ketmaymiz, senga iltijo qilaveramiz. Parvardigor, bizlarni ojizlik bilan, qullik bilan qilgan duolarimizni ijobat ayla. O'zing aytgansan, ya Robbim, va'dang haq, ud'uni astajib lakun. Bandalarim menga duo qilsalar, duolarini ijobat qilaman degansan. Robbim, mana senga duo, mana senga ibodat, mana tilovati Qur'ondan keyin iltijo. Parvardigor, iltijolarimizni qabul ayla. Duolarimizni ijobat qil. Parvardigor, biz bilamiz, bizni duolarimizni qabul qilmaysan, chunki biz gunohkormiz. Chunki biz sharmandamiz, chunki seni amringa itoat qila olmadik. Parvardigor, oralarimizda muysafid, oqsoqol otaxonlarimiz borlar. Balog'atga yetmagan, gunohsiz bolakaylarimiz bor. Bizni jamoatda tinglayotgan ayollarimiz bor. Ularni hurmatlari bizlarni duolarimizni ijobat aylagin. Parvardigor, o'zingdan boshqaga muhtoj qilmagin. O'zingdan boshqaga qo'l cho'zadiganlardan qilmagin. O'zingdan boshqaga Robbim bizlarni holimizni tashlab qo'ymagin. Parvardigor, sen bizlarni bir soniya ham o'zimizni holatimizga tashlab qo'ysang xor bo'lamiz. Parvardigor, bizlarni duolarimizni ijobat ayla, bizlarni holatlarimizga tashlab qo'ymagin. Bizni ko'rib turibsan, bizni bilib turibsan. Ahvolimiz naqadar ayanchli, naqadar yomon ekanligini sen bilasan. Parvardigor olami har bir hoja o'zining qulining ahvolidan xabardor. Parvardigor olam, bizlarni sen mag'firat qilmasang, sen gunohlarimizni kechirmasang, bizlarni gunohlarimizni kechiradigan zot yo'q. Biz banu bashar ziyon ko'rdik, qasddan gunohlar qildik, seni azamatingni bilmadik, seni taqdirotingga ishonmadik, senga isyon qildik. Ya Robbim, ummatdan gunohkorlarmiz. Gunohkorlarni Robbim o'zing kechirgin. Payg'ambarimiz aytdilar, ummatimdan gunohkorlarni shafoat qilaman dedilar. Rasulullohni shafoatlariga noil qilgin. Gunohlarni oshkora qildik, pinhona qildik, bilib bilmay gunohlar qildik. Robbim o'zing to'sding. Endi qiyomatgacha to'sib, erta mahsharda bizni sharmanda qilmagin. Bizlarni gunohlarimizni avf qilgin. Masjiddan chiqayotgan vaqtimizda Parvardigor olam gunohlarimizni avf qilgin. Oyoqlarimiz sovuganda, tanamiz sovib kelganda, halqumga jonimiz g'arg'araga kelganda Parvardigor olam bizlarni holimizga tashlab qo'ymagin. Tilimizda la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni Parvardigor joriy aylab, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'ragan qabr fitnalaridan Robbim o'zing panoh tilaymiz. Qabrda yolg'iz qolganda, holimiz bir o'zimizga qolganda, qorong'ulik ostida qolganda Parvardigor qo'rqamiz. O'zimiz qo'rqoq bandalarmiz. Qabrga yolg'iz qolganda ahvolimizdan xabar olish uchun ikki farishta gurzi bilan kelganda Parvardigor holimizga tashlab qo'ymagin. Qabrimizni munavvar qilgin. Parvardigor olam, o'zingning azamatingdan, qahringdan, gunohlaringdan qo'rqamiz. Azobingdan qo'rqamiz. Parvardigor olam, qabrga tushganda, munkar nakirlar gurzi bilan kelganda, ilonlar bizlarni azob berishga kelganda, qabr bizni bir siqib qo'yganda, Parvardigor olam, bizlarga rahm qilgin. Parvardigor, bizlarni kechirgin. Dunyoda o'rtoqlarimiz ko'p, qabrda hech kimimiz bo'lmaydi. Dunyoda birodarlarimiz ko'p, azizlarimiz ko'p, qabrda yolg'iz qolganda, qorong'ulik bizlarni bosganda, ustimizda tuproq tortilganda, Parvardigor, sen bizga yordam bermasang, bizlarga yordam beradigan yo'q. Parvardigor, bizlarni o'sha vaqtlarda ham Robbim o'zingning azamating, qudratingdan xoli qoldirmagin. Parvardigor, barchamizga rahm qil. Barchalarimizni Robbim o'zing kechirgin. Parvardigor, bizlarga o'zing ne'mat berding, mol-u davlat berding. Robbim, shukronasini ado qila olmadik. Parvardigor olam, farzand ne'matini berding, ayollar ne'matini berding, ota-onalarni Robbim ne'mat o'laroq berding. Biz ularni haqlarini ado qila olmadik, ya Robbim. Parvardigor olam, bizlarni mana shunday xiyonatlarimizga jazo bermagin. Parvardigor olam, barchalarimizni fitnalardan xalos bo'lmog'imizni Robbim nasib qil. Parvardigor, barchalarimizni
ota onalarımız, cennet kalitlerimiz. Parvardigor, dünyada ularga hizmet kılolmadık. Ular vafat etişti. Ularda bazıları bizde huzurumuzda cemaat azalarını aldı da. Parvardigor, dünyada ota onalarımızga hizmet kılolmadık. Cennette ularda hizmetlerini kılıçlika Rabbim. Hammalarımız nasip eylegin. Ular kasal bo'lib qolganda darro bizga malol keladi. Ular og'rinib qolganda, ularni ozgina xizmatlarini qilganda darro minnatga o'tamiz. Parvardigor olam ota-onamizga go'zal jannatga loyiq darajada ularni rozi qilgan holatda ibodatlar qilib, ularni duolarini olishligimizni Rabbim nasib qilgin. Ota-onalarimiz huzurlarimizda bizga shuncha joyga kelishligimizga ular xizmat qilishdi. Parvardigor ularni xizmatlarini qilishlikka Rabbim malollanmaylik. Ota-onalarimiz o'tib qoldilar ba'zilarimizni. Dunyoda ularni xizmatlarini qila olmadik. Kasalliklarga qara olmadik. Kasal bo'lganlarda ularga qarash bizga ozgina balol keldi. Parvardigor olam bizlarni kechirgin. Erta qiyomatda ham dunyoda ham ota-onalarimizni xizmatlarini qilishlikka Rabbim hammalarimizni kamarbasta qilib Alloh taolo bizlarga taqdir qilgin. Erta qiyomatda biz do'zaxda, ota-onalarimiz jannatda, bir-birlarimizni firoqimizda yig'lamog'imizni Rabbim o'zing taqdir qilmagin. Ota-onalarimiz bilan birga jannatga kirmog'imizni Rabbim nasib qil. Parvardigor bizlarni kechirgin. Ota-onalarimizni gunohlarini kechirgin. Parvardigor biz xato qildik. Biz gunoh qildik. Parvardigor biz yo'ldan adashdik. Parvardigor sen bizlarni kechirmasang, bizlarni kechiradigan zot yo'q. Bizlarga rahm qilmasang, birovni bizga rahm qilgani foyda bermaydi. Ota-onalarimizni gunohlarini kechirgin. Farzandlarimizni gunohlarini kechirgin. Ayollarimizni gunohlarini kechirgin. Ularni ham sharmanda qilmagin. Islom ummatlarini erkaklariga zabardastlik bergin. Parvardigor, onalarimizdan ayollarimizni ustun qo'ydik. Ularni haqlarini ado qila olmadik. Ayollarimizga to'g'ri tarbiya bera olmadik. Ayollarimizni, qizlarimizni muhofaza qila olmadik. Farzand ne'matini berding, mol va davlat ne'matini berding. Ularga mukammallik, mukammallik ila salohiyat ila e'tibor bera olmadik. Robbim, bizlarni kechirgin. Ne'matlaringni sanasak sanog'i yo'q. Lekin ya Robbi, biz sendan katta umidda jannatni so'rayapmiz. Katta umidda duolarni ijobatini so'rayapmiz. Parvardigor, o'zi pichoqqa ilinadigan ibodatimiz yo'q. Hamma joyimiz riyo, kibrga bulg'anib ketdik. Shayton bizni yo'ldan urishligi oson bo'lib qoldi. Iymonimiz qul uchimizda, molimizni muhabbati qalbimizda bo'lib qoldi. Alloh bizlarni kechirgin. Xatolarimizni tan olamiz. Robbim senga qullik qilamiz. Sen bizga ojizlik, karamlilik bilan bizlarga muomala qilgin. Biz senga ojizlik bilan muomala qildik. Senga ojizlik bilan yondashdik, xatokorlik bilan yondashdik. Robbal alamin, bizlarni Robbim o'zing kechirgin. Ota-onalarimizni kechirgin. Farzandu zurriyotlarimizni Robbim o'zing kechirgin. Bizlar xatokor, gunohkor bandalarni Robbim o'zing kechir. Ustozlarimizni kechirgin. Qora akalarimizni xizmatlarini qabul ayla. Bularni qori bo'lishligi uchun xizmat qilgan ota-ona, bobo-buvi, farzandlaridan Robbim o'zing rozi bo'lgin. Qorilarga havas qildik. Robbal alamin orqalaridan turib Qur'on tilovat qildik. Robbim bitta bo'lsa ham zurriyotimizdan qorilarni chiqargin. Qorilar 7 avlodida jannatga shafoat qilib, jannatga toj kiygizadi degansan. Parvardigor bitta avlodimizdan bo'lsa ham qorilarni chiqargin. O'zimiz qori bo'la olmadik. Qorilarga xizmat ham qila olmadik. Parvardigor olam farzandlarimizdan qorilarni chiqargin. Qorilarga xizmat qiladigan muhiblarni chiqargin. Qorilarni ehtiromini joyiga qiladigan salohiyatli mu'minlar bo'lishlikni Robbim chiqargin. Parvardigor olam ota-onalarimizni kechirgin. Bobo-buvilarimizni kechirgin. Mahshargohlarda ahvollari qiyin bo'lib yotgan qabrda turgan mu'minlarimizni Robbim o'zing kechirgin. Parvardigor, ular ham dunyoda o'lishlarini bilmagandilar.
Parvardigori olam ular ham bizchalik dunyoda tog'dek yashayman deb o'ylagandilar. Alloh taolo bizlarni taqqa etib o'lib qolishlikdan, kalimasiz dunyodan o'tib qolishlikdan, birovga muhtoj bo'lib vafot etishlikdan, Parvardigori olam bizlarni xor bo'lib o'lib qolishlikdan Alloh taolo o'zing panohingda saqlagin. Parvardigor barchalarimizni musibatlarimizga go'zal sabr qiladigan, seni musibat berganingda sabr berib, yaxshilik ila musibatlarga sabr qiladigan salohiyatli mu'minlardan qilgin. Parvardigor, barchalarimiz salohiyatinga yarasha, bizlarga bergan ne'matlaringa yarasha ibodat qila olmadik. Biz xato qildik, biz gunohkor qildik, biz gunohlarni oshkora pinhona sendan qo'rqmay qildik. Robbim, lekin baribir sendan qo'rqamiz. Parvardigor, bizlarni holatimizga tashlab qo'ymagin. Gunohlarimizni kechirgin. Mana katta jamoat duo qilib, qo'l ko'tarib duo qilib turibdi. Robbim, jamoatni hurmati, Qur'onni hurmati, masjidni hurmati, Habibing Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hurmati, gunohlarimizni kechir, duolarimizni qabul ayla. Farzandlarimizni bizlarga rahmat olib keladigan farzandlar bo'lmog'ini Robbim nasib qilgin. Ayollarimizga iffatni ber, afifalikni, tohiralikni, ibodatni Robbim nasib qilgin. Biz ayollarimizga bugun gapimiz o'tolmaydigan bo'ldi. Farzandlarimiz bizni quloq solmaydigan bo'ldi. Ota-onamizga biz bugun isyon qildik. Qur'onni, payg'ambarni, Allohni haqqini bilmay qoldik. Ne'matlaringni shukrini ado qilolmaydigan razil insonlardan bo'ldik. Robbil alamin, bizni hayotlarimizni o'zing isloh qilgin. O'zing isloh qilgin, o'zing avf qilgin, o'zing marhamat bergin, o'zing fazl qiling, qilgin. Parvardigor, bizlarni gunohlarimiz bilan hisob kitob qiladigan bo'lsang, aniq do'zaxiylardan bo'lamiz. Birortamiz jannatga kira olmaymiz. Robbim, fazling bilan, karaming bilan, Rahmon sifating bilan, mehrli sifatlaring bilan bizlarni Parvardigor hisob qilgin. Bizlarni gunohlarimizni satr qilgin. O'zing bizlarni sharmanda qilmagin. Agar bizlarni gunohlarimizni odamlar bilsalar, bizdan jirkanadigan darajada bo'ladi. Bizlarni Alloh taolo qilgan gunohlaring bilan, biz qilgan gunohlar bilan agar hisob kitob qilsan, biz Alloh taoloni aniq qariga duchor bo'lamiz, do'zaxiylardan bo'lamiz. Alloh bizlarni kechirgin. Sendan qo'limizni tushirmay so'rayveramiz. Sendan qo'limizni, ojiz qo'llarimizni ochib sendan duo qilaveramiz. Alloh bizlarni kechirgin. Seni eshigingni taqqillataveramiz. Sendan yolvoraveramiz. Sendan kechirim so'rayveramiz. Senga Qur'on tilovati qilaveramiz. Alloh taolo o'zing bizlarni kechirgin. Alloh taolo bizlarni ojizlik bilan, qullik bilan, dangasalik bilan qilgan ibodatlarimizni Robbim o'zing kechirgin. Alloh taolo barchalarimiz o'zing rozi bo'ladigan darajada mu'minlardan bo'lmog'imizni Robbim nasib qilgin. Parvardigori olam, bizlarga yomon illatlar bor, kibr. Kibrli inson jannatni hidini hidlamaydi degansan. Parvardigor, kibrdan bizlarni yiroq qilgin. Bizga Alloh o'zing manmanlik berib qo'yding. Manmanlik illatidan Robbim o'zing yiroqda saqla. Bizlarda riyo bor, sum'a bor, odamlar nima deydi degan so'zlar bor. Robbil alamin, biz odamlardan qo'rqdik, sendan qo'rqmadik ya Robbim. Parvardigori olam, odamlar oldida senga gunoh bo'ladigan ishlarni qildik. Robbil alamin, senga isyon qilaverdik. Bizni iymonimiz zaif, tanamiz kuchsiz, seni do'zaxinga chida olmaydi. Seni qabrdagi azobingga chida olmaydi. Parvardigori olam, bizlarni ojiz tanalarimizni, ojiz iymonlarimizni Robbim azoblamagin. Alloh bizlarni kechirgin. Sen kechirmasang, bizlarni kechiradigan zot yo'q. Senga ibodat qilamiz, sendangina so'raymiz, sengagina yolvoramiz. Robbim bizlarni afv qilgin. Allohumma innaka afuvun. Sen afv zotsan, afv qiluvchi zotsan. Afu qilishlikni yaxshi ko'rasan, kechirimli zotsan, bizlarni kechirishlikni yaxshi ko'rasan. Bizlarni Laylatul Qadr kechalarida, mana shu kechalarda Robbim o'zing kechirgin. Iymonlarimizni mustahkam qil, iymonlarimizni ziyoda ayla,
Parvardigori olam, qalbimiz qotib ketgan. Parvardigori olam, senga to'g'ri qullik ham qila olmaymiz. Parvardigor, bizlarni kechir. Bizlarni avf qil. Xatmi Qur'onlarimizni qabul qil. Qorilarimizdan rozi bo'l. Parvardigor, jamoatimizdan rozi bo'lgin. Jamoatimizni nima niyati bo'lsa, Robbim o'zing bergin. Kasalmanlarimizni Robbim o'zing shifoi komil bilan siylagin. Ota-onalarimiz kasal, birodarlarimiz kasal bo'lib yotibdilar. Mu'min musulmonlarimiz kasalxonalarda shifo top izlab, sendan duo umidida yotibdilar. Alloh taolo ularni qalblariga, badanlariga, ruhlariga Robbim o'zing shifoi komil bergin. O'tgan pandemiya davrida o'tib ketgan birodarlarimiz bor. Ko'p birodarlarimizni qalblarida armon. Ota-onalarini vafot etishdi, mana shu kasallik sababli xizmatlarini qila olishmadi. Hatto janozalariga mukammal tik turish olmadi. Ularni qalblariga mana shunday orzumand bo'lib otalari, onalari haqlariga duo talab birodarlarimiz borlar. Alloh taolo ular dunyoda otalariga mukammal xizmat qilish olmadi. Erta qiyomatda xizmat qilishliklarini Robbim sendan so'raymiz. Parvardigor, qanchadan qancha birodarlarimiz safimizda yo'qlar, vafot etishdi. Alloh taolo ularni mag'firat aylagin. Parvardigor, hammalarimizdan rozi bo'lgin. Hammalarimizni yaxshi ko'rgin. Robbil alamin, biz sizni yaxshi ko'ramiz. Biz Allohni yaxshi ko'ramiz. Biz Rasulullohni sevamiz. Mana shu sevganlarimiz bilan birga bo'lmog'imizni Robbil alamin erta qiyomatda nasib aylagin. Alloh taolo hammalarimizni, ayollarimizni isloh qil, farzandlarimizni isloh qil, iymonlarimizni isloh qil. 5 mahal namoz o'qishlikka Robbim o'zing muhabbat bergin. Haromdan hazar qiladigan, halolni tanlaydigan, musibatga qolganda Robbim hammasi o'zingdan bo'lishligini, o'zingdan ekanligini Robbim bilishligimizni, shunga Robbim o'zing ilm bergin. Dunyoda odamlarni odamlar yaxshi ko'rdi, Alloh sen ularni yomon ko'rding, ular xor bo'ldilar. Parvardigor, dunyoda sen kimni yaxshi ko'rding, odamlar uni xor qilishlikka harakat qilishdi, lekin ular seni azizligingni ulardan tortib olish olmadi. Shuning uchun Alloh bizlarni o'zing aziz qilgin. Odamlar xor qilsa ham mayli, odamlar oldida obro'yimiz bo'lmasa ham mayli, Robbil alamin, seni nazdingda aziz bo'lishlikni xohlaymiz. Seni azizligingni istaymiz. Sen bizlarni martabamizni ko'tarishligingni xohlaymiz. Alloh taolo bizlarni martabalarimizni ko'targin. Alloh taolo sen kimni xor qilgan bo'lsang, dunyoda odamlar uni aziz qila olmadi. Shuning uchun Parvardigor, seni xor qilishligingdan panoh so'raymiz. Robbim, bizlarni hech birimizni xor qilma. Qarilikda bizlarni xor qilma. Boylikdan keyin kambag'allik bilan xor qilma. Baquvvatlikdan Parvardigor, bizlarni kasallik bilan sinamagin. Parvardigor olam, barchalarimizni mana shu xatmi Qur'onlarni eshitgandan keyin qalbimiz zalolatga ketib, masjidga kelmaydigan zalolatdagi insonlardan qilmagin. Parvardigor, hammalarimizni masjidga hamnafas insonlardan qilgin. Salohiyatli bandalardan qilgin. Bizlarni, o'rtoqlarimizni, aziz jamoatimizni Robbim gunohlarini kechirgin. Qo'l ko'tarib duo qilayotgan azizlarimizni gunohini kechirgin. Avf qilgin Robbil alamin. Qo'l ko'tarib duo qilayotgan jamoatni ota-onasini gunohini kechirgin. Ustozlarini gunohlarini kechir. Ayollaru farzandu barcha xeshu aqrabolarini gunohlarini kechirgin. Parvardigor, butun ummatni, butun yaqinlari bilan jannatga kirmog'imizni, gunohlari avf qilinmog'ini, mana shu oxirgi 10 kunlik itqum minan niron 10 kunligi, jannat do'zaxdan ozod bo'lish 10 kunligi, jannati bo'lish 10 kunligida Robbim hammalarini jannatiylardan qilgin. Hammalarini duolarini ijobat qilgin. Qalblaridagi kimtik orzularini, armonlarini Robbim o'zing ro'yobga chiqargin. Duolarini ijobat ayla. Robbim, seni jamolingni ko'rishni istaymiz. Oliy Firdaus jannatlarga kirishlikni istaymiz. Oliy narsalarni sendan so'rayapmiz. Biz bunga arzimasak-da, Robbil alamin, sen qabul qilguvchi zotsan, sen karamli zotsan. Parvardigor, bizlarni duolarimizni ijobat qilib, seni o'zing fazlu karamingdan barchalarimizni siylagin. Alloh taolo barchalarimizni xatmi Qur'onlarimizni qabul ayla. Rasulullohga salovatlarimizni qabul qil.
dualarımızını icabat eyle. Hata, kemçilikleri bölse Rabbim özün keçirgin. Ramazan aylarda hammamızni imanımızni salomat ayla. Qalblarimizni mustahkam qil. Birovlarni xafa qilgan bo'lsak, Alloh taolo kechirimlarimizni qabul qilib, ularni rozi qil. Ibodatlarimiz, tijoratlarimiz, zakotlarimiz, yaxshiliklarimizni Rabbim o'zing ziyodasi bilan qabul ayla. Alloh taolo o'zingga hamd va sanolar bo'lsin. Qur'onni xatmiga Rabbim o'zing yetkazding. Yetmaganlar qancha? Rabbim bizlarni yaxshi ko'rgan ekansan. Mana shunday duo qildirib qo'yding. Xatmi Qur'onga barchalarimizni somi qilib qo'yding. Alloh taolo hammamizni Rabbim duolarimizni ijobat aylab, azizlikda umrimizni oxirigacha davom etmog'imizni Rabbim nasib qil. Allohumma solli ala Muhammadin va ala ali Muhammad. Kama sollaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim. Innaka Hamidum Majid. Sallallohu taala ala khayri xalqihi Muhammadin va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allohu akbar.